Retro rangdagi zamonaviy ko'rinishga ega yotoqxona to'plamimizni обзор ini qilib beramiz. Ko'ryapsizlar, juda ham ko'rkam, богатый qilib ishlangan, bo'ylarimizdan baland, bosh tomonlari ham. Narxlari 9 million 800 ming so'm, juda ham arzon chiqqan. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida, matrasi ham ichida bo'ladi. Обзор ini qilib beramiz. Ko'ryapsizlar, mana. Kapot mexanizmlari bor. Atroflari полный мягкий qilib ishlangan, shunaqangi havoda turgandek turadi. Подсветка larini bemalol o'chirib yoqib boshqarsanglar bo'laveradi. Tumbada ham подсветка larimiz bor. Xo'p. Trimosi ham juda ham o'zgacha ishlangan. Parfyumeriya uchun ajoyib zonasi bor. Profil eshiklar bilan jihozlangan. Va ikkita g'aladon ishlar обшивка qilingan. Bunda ham подсветка larni bemalol o'chirib yoqsanglar bo'ladi. Shkaflari ham juda noodatiy ishlangan. Ikki chekkan полка ga ajratilgan. Bo'lingan holatda, juda аккуратный. Tomonlarimiz ayollar uchun uzun kiyimga moslangan. Bu yog'i erkaklarga.